Hamma dangasaman, lekin qanchalik charchagan bo'lishimga qaramasdan har kuni kechki payt makiyajimni o'chirib uxlayman. Hamma vijdonsizman, chunki ertalab 2 soat sarflab qilgan makiyajimni kechki qurunda 10 minutda o'chirib tashlayman. Hamma mantig'im ishlamaydi, chunki ko'zim atrofiga o'xot qilayotganimda ajin tushib qolmasin deb juda ham ehtiyot qilaman, lekin makiyajimni chiqarayotganda tushim chiqib ketsin deb yaxshilab ish qilayman. Hamma insofsizman, chunki manikyur mayster bo'lganim uchun tirnoqlarimni har hafta rangini xohlaganimdek qilishim mumkin. Hamma jinroqman, qayerim og'risa birinchi bo'lib opamdan so'rayman va faqat opam aytgan dorilarni ichaman, chunki men uchun opam eng zo'r vrach. Ma'lumot uchun aytib o'taman, opam Media institutini tugatgan. Hamma juda ham saxiyman, lekin ayni vaqtda juda ham ziqnaman. Taksidan qizg'ongan 15 ming pulimga 12 ming qo'shib 27 mingga kofe ola olaman. Ha, menda juda ham ko'p zakokalarim bor, lekin doim bitta eng yoqtirganimni taqaman. Ha, ba'zida o'zim ham o'zimni tushunmay qolaman, chunki ba'zida juda ham ko'p makiyaj qilib yuraman, ba'zida faqat bez makiyaj yuraman. Ha, men boshqachaman. Ba'zida juda ham uyquchi, ba'zida umuman uxlamaydigan, ba'zida juda ham yaqin, ba'zida juda ham uzoq. O'zim qanaqa bo'lsam ham, xarakterim qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar o'zimga juda ham yoqaman. Ilohim sog' omon bo'lib yuring. Siz ham shunaqa xarakterlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib keting, boshqatdan tanishaylik. Ko'proq shunaqa videolar uchun profilimga obuna bo'lib qo'ying. Men endi uxlayman. Sizga xayrli kech. Xayrli kun, chunki ertalab qo'yaman bu videoni.